Assalomu alaykum. Huquqshunos va bloger Xushnudbek Xudoyberdiyev O'zbekistonda internet platformalarining bloklanishi ortidan yuqori lavozimli hukumat amaldorlarini ishdan olish bilan ish bitmasligi haqida yozib chiqdi. Xushnudbek Xudoyberdiyev ijtimoiy tarmoqlarning bloklanishi aslida avvalroq qabul qilingan xato qarorning oqibati ekanligini, faqat oqibatlar bilan kurashayotganini ta'kidlagan. Bloger 150 nafar deputat va 100 nafar senatorlar shaxsga doir ma'lumotlar to'g'risidagi qonunga kiritilgan o'zgartirishni ma'qullashi ortidan uning jabrini boshqalar tortayotganiga e'tibor qaratgan. 2021 yilda, ya'ni joriy yilning yanvar oyida ushbu qonunga bitta kichkina modda qo'shildi. Yangi qo'shilgan 27.1 moddada O'zbekiston fuqarolarining shaxsiy ma'lumotlari bilan ishlaydigan tizimlar serverlarini O'zbekistonda o'rnatish talab qilinadigan bo'ldi. Kim serverini O'zbekistonda o'rnatishga rozi bo'lmasa, unda bloklanadigan bo'ldi. Ko'ryapsizmi? Kechagi mashmashalarning barchasi aslida qaysidir G'olibsher ismli ijrochining o'z boshimchaligidan emas, balki 150 nafar deputat va 100 nafar senator qabul qilib ma'qullagan va imzolagan qonun sababli bo'lmoqda. Xo'p. O'zcom nazorat rahbarini kecha yuqoridagilar bilan kelishmagani uchun ishdan bo'shatishdi. Ammo bu og'riq qoldiruvchi dori xolos. Kasallikning o'zini tuzatmaydi. Ertaga O'zcom nazoratga Valisher, G'anisher, Alisher rahbar bo'lib kelsa ham, baribir qonun o'z kuchida turibdi-ku. Unga ko'ra Telegram serverini O'zbekistonga olib kelmasa, uni bloklash kerak, tamom. O'zcom nazorat bu yerda qonunni ijro qildi va aholining shuncha e'tiroziga sabab bo'ldi. Demak, o'sha qonunning o'zi adolatsiz va bir yoqlama o'ylab qabul qilingan bo'lmaydimi? Ko'rpaga qarab oyoq uzatish kerak edi shekilli. Mantiqan olganda, deputatlar va senatorlar serverini O'zbekistonga olib kelmagan tarmoqlarni bloklash tarafdori bo'lishgan va buni qonunda aks ettirishgan, deydi bloger. Postda keyinchalik deputatlar qonun ijrosini tezroq bajarish, ya'ni serverini O'zbekistonga o'rnatmaganlarni tezroq bloklashni talab qilishgani eslatib o'tilgan. Manba: kun.uz.